Hyundai Hyundai Porter, Tayvart yenti boridan, bort uzunidan ko'ringlar, metallari bor, balonlari o'rtalik holatda. Chorvaga mo'jallagansizmi aka buni? 10000. Liboy narsaga turadi. Liboy narsaga turadi, ha? 2010 ha bu? 9. Xo'p, suv datchik, akkumulyator bu yerda ko'rinadi akalar. Sidinasi qiziydi, bakoyi qiziydi, konditsioneri bor akalar. Chixol terlamaslik uchun mana ko'sha qilingan, orqasida joyi boridan. Mana joyi bor. Spalniya ekanda bu aka. Bo'lardi. Elektriski, mana dirkasi 9 ekan, mana ko'pchilik dirkasiga ko'rsatib o'tkazadi o'sha akalarimiz uchun. O'zingiz minib yurgan mashina. Nechta alik? 80 tali ikkita. Ikkita 80 tali. Qancha yuradi aka? 280 300 ga bo'lsa, Danida 300 yuradi. Danida 300 yuradi. 300 yuradi. 300 yuradi. Resor qo'shtirgansiz? Resorni qo'shtirib qo'yilgan akalar mana. Ko'ringlar. Ha, mana holati. Tutunga qoplangan mashinaga. Mana doqa inson bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, buni kelishtirib beradi. Arzonroq berasiz ha mashinani? Dehqonchilik-ku, to'g'rimi? Dehqonchilik. Ha, sroshni ketishingiz kerak 11-sinfga. 11-sinfga Rossiyaga ketayotgan ekamiz. Shunga sroshni berib yuboraman deyapti akalar. Motori ham, korobkasi ham starik. Motori ham, korobka ham starik ekan mana. Afsona tibbi aka. Olamiz aka. Qancha? Bu 13 kami bor, 11700 savdo bo'ldi degan. 13 kami bor. 11700. 11700 ga savdo bo'lib bermadingiz. 11700 ga kim qo'ssa sotasiz. Pul zarar-lar. Bo'ldi. 11-chi kun chiqib ketay ekan akalar. Kelib minib ko'rib bemalol nima narxini kelishib olsangiz bo'ladi. Chipchi yetmay qolsa-chi? Yo'q. Naqdami faqat. Ramasi, motor, karobka. Ramma motor karobka zo'r, ha? Butun. Telefon nomer. 94. 94lik. 854. 854. 67-67. 67-67 raqamlariga qo'ng'iroq qilinaveradi mana. Tentimizni bo'yi 180. Bemalol yurilar ekanda. Ha, patolog bo'laveradi. Mana. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring.